Oilamizda shunday bir a'zosi borki, uni gaplaridan goh kulamiz, goh yig'laymiz. Ba'zan jiddiy tortamiz yoki o'ylanamiz. U bilan birga katta bo'lganmiz, sirlashganmiz, dardlashganmiz. Mana, hozir ham uni gaplarini tinglab o'tiribsiz. Gap aynan kim yoki nima haqidaligini payqagandirsiz. Ha, u yuqorida aytilgan barcha xislatlarni egasi, ya'ni televizor edi. Я даже просил свою маму, говорю: "Мама, ты когда меня зовёшь домой, ты не зови меня по имени". Ну, nima degani bu ko'rsatuv? Stand up, yangi ko'rsatuv-ku. Stand up. Nima degani stand up degani? Tikka tur degan, o'rningdan tur degan. Tikka tur degani. Я говорю: "Мама, это ничего не меняет, становится только". Nima qiladi bular? Bu qiziqchilik qiladi-da, hozir turib. Askiya degani-da. Bizda askiya deydi. Askiya. Askiyani bilasanmi? Bilaman. Yo'q. Tan. Pacho. Pacho o'rgansa. Men sizni o'xshatdim. Nima o'xshatdi? Ana vash pultga o'xshatdim sizni. Pultga, ha. Pult bo'lsam nima qilardi? Men mana shu batareykalaringizni olib tishlab-tishlab yana joyiga qo'yib qo'yardim. Ko'rsatuv nomi nima edi? Stand up. Sen daf bo'lguncha betdan askiya aytgan batareyga o'xshatgan mani og'zingga oshpana olsam sani askiya aytadigan. Kutib oling, askiya shou ko'rsatuvining doimiy boshlovchilari Akromjon hamda Mamarayim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum toza kulgi shinavandalari. Assalomu alaykum. Askiya shu orqali didor ko'rish turgan telemuxlislar. Ahiromjon. Labbay usta. Ha, men sizni o'xshatdim. Yo, kimga o'xshatdingiz? Men zo'r TV'dagi xon taxti ko'rsatuvga o'xshatdim. Yo, xon taxti bo'lib qolsam nima qilardingiz? Xon taxti bo'lib qolsangiz, saniga arqingiz bilan chiqib qo'yib, belingizga Mizdes Billy deb dastxat qo'yib ketardim. Ya, ko'rsatuvlarga o'xshatish bu usta. Ha, endi shunaqa bo'ladi-da. Yo, bo'lmasam men ham sizni kecha bir jonon qiz bilan bir xilvat joyda, burchakda turganingizni o'xshatdim. Yo, siz ham bekor bo'lmaydi, kimga o'xshatdingiz? Xushvaqtga. Men ham sizni bir qilvatda qiz bilan ko'rib qoldim. Yo'q, ya, guvohman. Azizlar usta, kecha hayvonot bog'iga boribdilar-dek. Ana. Bir maymunni bolasi kelib. Ana. Ustaga yopishib nima deydi-dek? Nima deydi? Bu mening onam deydi. Ayromjon. Labbe usta. Men hozir mana shu kundagi yaxshi jo'li ijro etadigan qo'shiqchilarni Alisher Zaqib chachiga o'xshatyapman. Yo'q. Nimaga? Borgan sari kamayib ketyapti. Yo'qsa, men ham qo'shnimiz Fotimani G'iyos Boytoyevga o'xshataman. Yo, tegirmoni bormi? Yo'q, ularni ham bo'ylovi bor. Lekin Ayromjon. Labbay usta. Gulmisiz, rayhonmisiz, sumbulmisiz? Ya aytganingiz ma usta. iPhone telefon ekansiz. Yo, iPhone telefon bo'lsam nima qilardingiz? Bosh barmog'im bilan betingizga bosib ochib qo'yardim. Usta, hozirgi yoshlar shu har xil kuch beradigan, quvvat beradigan napitkalardan ichyapti deng. Yo, men ham 6 oy oldi ichuvdim. Ha, nima oldi keyin? 3 oydan keyin 5 to'yga o'tas. To'y olsin, to'y olsin. To'y olsin. Usta, endi bir yosh ukalarimiz ham kelgan ekan. Ha, shularga bir navbat bersak. Endi navbat bermasak ham iloji yo'qda, boshqa repertuar qolmadi-da, ashuncha beraveraylik. Marhamat, Toshkent azimdan Mohir Dombo. Marhamat, Mohirbek, kela olasiz. Chiqib qolaring uka. Assalomu alaykum, mening ismim Mohir Dombo. Kecha istirohat bog'iga boruvdim, tarozga chiqdim, gapiradigan tarozga. Chiqsam tarozam: "Ey, sekinroq!
bitta-bittadan chiqiladi. Men shunchalik semizmanki, devorga rasm ilsam tushib ketadi. Men shunchalik semizmanki, Titanik muzga emas, manga urilgan. Men shunchalik semizmanki, xotinim bilan tug'ruxonaga borsam, doktorlar bunday qarab, voy, vaqt o'tib ketibdi deb-tez olib kirib ketishadi meni. Men shunchalik semizmanki, to'yimda kelin-kuyov o'tiradigan joyda bitta o'zim o'tirganman. Men shunchalik semizmanki, hayvonot bog'iga borsam, begemot menga qarab ovqat totadi. Men shunchalik semizmanki, 16, 17, 18 iyul kunlari tug'ilganman. Men shunchalik semizmanki, odam bilan mol bozoriga borsam, hamma menga qarab turadi. 2-3 marta naqnavo ham qo'yishgan. Rahmat sizlar bilan oxir dumba bo'ldi. Ana endi aziz tele tomoshabinlar, marhamat qilib Ulug'bek qiziqni kutib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana odam xonanda Shahzodani yaxshi ko'radilar, aman uni qo'shiqlarini. Men o'zim harbiy xizmatga borishni orzu qilaman, bormaganman. Lekin oldin harbiy xizmatimiz 2 yillik bo'lardi. Mana 1 yillik harbiy xizmat bor, 1 oylik harbiy xizmat bor. Tasavvur qiling, kuni kelib 1 kunlik harbiy xizmat paydo bo'lsa, ertalab chiqib ketib kechasi askar bo'lib qaytib kelsangiz. Bir yigit ham ertalab chiqib ketib kechasi qaytib kelgan, sekin xonadonlariga kirsalar, hovlida supachada onalari ko'rpa qavib o'tiribdi. Yigit onalarini oldiga kelib, onajon, desa onasi ham doq qarab, "Voy bolam, ona, bolam!" deb bir-birini quchoqlab, bag'riga bosib, onaning ko'zlariga yosh kelib, "Bolam, o'zgarib ketibsan." "Ha, ona, armiya meni haqiqiy yigit qilib tarbiyaladi. Ona, dadam ko'rinmaydilar, dadam qallar, dada, voy bolam!" "Ha, ona, dadam qallar, dadamga nima qildi? Dadangga hech nima qilmadi. Seni shu ertalab armiyaga kuzatib choyxonaga ketgani bo'yicha qalam qaytib kelgani yo'q. Bolasi armiyadan keldi, dadasi kelmadi." "Bolam, aytgancha, mana bu o'zing tishlab ketgan non hali ham svejiy. Men yeb qo'y." "Onajon, sevganim qayerda? Sevganim Nargizdan darak bormi?" desa onalari ham, "Voy bolam, sevganing kutmadi, obedgacha yerga tegib ketdi." Hamma sevgani bilan qo'sha qarib baxtli bo'lsin. Rahmat. Bo'ldi. Xo'p, 7-da ko'rishamiz. Harbiy yo'nalishda kiyingan modellarni podiumda taqdim etishdi. Va shundan so'ng militari uslubi modasini egalladi. Otajonisi. Ma, aytuvdim-ku, qizlar bilan ko'rishamiz deb bugun. Esingizdami? Qizlar bilan? Ha? O'rtalaringiz aytyapsizmi? Xotinlar bilan. Endi. Mayli-da. Otajonisi. Ko'nglimiz yoshdi. Mayli, ko'rishinglar, iloji bo'lsa shu vaqtingizda, bizning vaqtingizga qaytib ketsanglar. Qo'ymaysiz-da, otajonisi. Menga 100 mingina bering. Salonga borib, sal chiroyli bo'lib oling. Ana, iltimos. Futbolka hamda qulay jiletlar. Aynan bu yo'nalishda. 500 ming. Voy! Voy, bu ko'p, otajonisi. Endi. Voy! Voy, aynanistan. Chiroyli bo'lishingizga 1 million ham kammi endi? Boriga baraka. Yana boshladingizmi? Hozirlashdim-ku, o'zingizga kerak narsa olasiz dedim. Qiziqsiz, hozirlashdim. Otajon, chiroyligim. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Efirda birovlarning kiyimini titkilaydigan garderob ko'rsatuvi. Va bugungi mehmonimiz Anora opa. Xush kelibsiz. Anora opa, aytingchi, bugungi ko'rsatuvimizga kelishingizdan asosiy maqsad nima? Oxirgi paytda erim menga e'tibor bermay qo'ydi. Kuni kecha ko'chada bitta ketib o'rgan chiroyli qiz bilan ko'rdim. Voy. Borib janjal qildingizmi? Yo'q, erimning fikusiga qoyil qoldim.
bitta bolam bor. Men hem çırağlı buluydum. Men şu kursa tuyuluydu geldim. Çınarlı. Bolmasam garderobingizdeki kiyimden başlayımız ve şünge karab kiyim recasını tuzamız. Rahmat, yordam biriyle. Anar apa, bilesiz mi? Garpte ayollarını kuppul topşı, eriden üstünlük boluş alamadığını bildirirken. Bize de hatın kişinin kozu kokarsa, eriden üstün buluşke hareket kılgen alamadılardan bir hesaplanadı. Eringizge yokuş için kiyiniş üslubingizni hafta kullarige bolib oling. Dushanba kuni og'ir kun. Shunga yorqinroq kiyim kiying. Seshanba kuni haftaning ikkinchi kuni. Shunga yopiqroq kiyim kiyganingiz yaxshi. Chorshanba kuni ish haftani o'rtasi. Shunga ochiqroq kiyim kiying. Payshanba kuni esa, payshanba kuni kiyim ahamiyati yo'q. Osh yaxshilab damlasam bo'ldi erimga. Anora bahamat berdim. Siz ham urf bo'lgandek 4-chi barmog'ingizni boshqa rangga bo'yapsiz. Ha, bumi? Bu lakamaz, eşki kısa oyan mı? Bana kimlerinizin ham kurduk. Ana indi bizim bir grup icatkarlarımız sizinle çıralı kıp koyuşadı. Rahmat, rahmat, bereket apıyla, rahmat. Mana Norapa, tanimaydigan darajada o'zgarib ketdingiz. Ana endi eringizni studiyamizga taklif qilamiz. Siz o'zgarmanmi? Rahmat. Aka shunday, xotinimni qidirib keldim. Hozir topolmay chiqib ketaman. Aka 3 soatdan beri ko'chada sovqatib qoldim, erkak kishimiz, e? Unaqa bo'lmaydi bunaqa. U bundan zo'r ham bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Abu bunaqa chiroyli olmasi kuppa kunduz o'g'irlab ketishmasmikin? Aka, kenayimlar. Qanaqa kenay o'ylab gapiryapsizmi? Sen uylanmaganman, voy. Bunaqa bo'lmaydi. Odam degan bo'ydoman, kuppa kunduz unaqa tuhmat qilmay. Yaxshi qiz balkim birga abet qilarmiz. Voy, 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 voy. Qanaqa xotiningiz mani? Xotinim ovozi. Qizlarni ko'rsangiz tanimaysiz. Xotinim ovozi. Voy, xotin sanmidi? Bo'ldi, bo'ldi, toba qildim. Shuncha chiroyli bo'ldi. Voy, onaning ketingiz zo'r bo'pti, chiroyli bo'pti. Yaramas. Shu bilan garderob ko'rsatuvining navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Unutmang, go'zallik nafaqat dunyoni qutqaradi. Balkim, vaqti kelsa, oilada bosh og'riqlarni ham keltirib chiqaradi. Assalomu alaykum, efirda Bojalar Community ko'rsatuvi. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston xalq artisti, primadonnamiz Yulduzxonim Usmonova, marhamat. Bahorda konsertiga tushdim xotin bilan. Chiptani puliga to'y qilsa bo'ladi. Kichikroq qilib. O'zi ham aytsa bo'ladi. Aziz do'stlar, mana bugungi yana bir ajoyib mehmonimiz. Dilbozor. Ustoz san'atkor Mirzabek Xolmedov. Ha, bu boshqa gap, bo'lar ekan u mana. Ko'rsatuvni ashaddiy muxlislari. Assalomu alaykum, meni ko'raman deb zo'r TV'ni ko'rib turgan aziz muxlislar. Va ko'rsatuvimiz ajoyib boshlovchisi do'stimiz Jahongir Poziljonov. Va Dilshod Mirza Murodov. Rahmat. Dilshod, shu desang men seni donni boshqa joy deb, lekin tuxumni boshqa joyga qo'yadigan tovuqqa o'xshataman. Jahon, tomponmang joydan sen. Jini bo'lmadingmi? Kuyosh urmadingmi? Yo'q. Ko'rinish to'q o'xshaydimi? Ha, chunki san bojalar bilan do'stsan-da, million bilan do'stsan-da, lekin dizayn konsertida pastayam nechqasan-da unaqa? Pul to'laydilar. Sizlar pul to'laysizlarmi?
Ha. Tasarlar, güzeller. Seler tulamaysalar hepsi. Onun üstündeki teke bolsun süt versin. Doğru mu Cihan? Ye onun üstündeki milyonluk donun kabul film var ki. Aha. Beni aldığımda ipi çalmaydı. Boşlu uçuluyor da mı? Yok. Burası şu ipi çalmaydı. Ha, ben başka çoğulanmam değil. Şunu için ular beni milyonluk konserteki çakırmaydı Cihan. Cevaptı. Hep bildim ne ona kaligini. Dilşat bilesem mi? Numan orta. Bu Ravon gapirishindan. Doğru man, Ravon gapirmi? Ona tili o'qituvchi bo'lganman men. Ona tilidan dars berganman men. Ona tilim kurgli besh bo'lganman Jo'xon. To'ylarga ham borib turasam, to'ylarni ham borib turasam. Nima to'ylarni oborib kelaman Jo'xon nima debsin sen? A, yo'q. To'ylarni oborish tin musiqalar bo'ladi men chiqib. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Aha. Chaqirilmagan mehmonlar. Xush kelibsizlar. Bugungi to'yimiz sababchilari, aybsiz aybdorlari, kelin bilan kuyovlarimizga baxt tilaymiz. Kelin kuyovlarimiz haqida she'r. Arçı jonarçı, yaproqların nineçi, atrafında aylanıp, koşak açtığımız parçayı. Arçanın bana alakası var mı? Arçı şimdi bu, baktım sonunda Cihan, baktım geledi arçı. Şu onalar operasyası diken narsiyen bor değil. Onalar operasyası, acayip de, oturu olamın, oturu olamın da, onan alı kelimen. Aha. Ah anacan, aha. Saçlarınca karalaptı, ah, al benim saçlarım karalarını. Qorasini beradi. Qorasini beraveradimi? Bilasan kimani Jihon? Ha, bilaman. Javob beraveradimi? Ko'rganmi? Oh, onajon. Tishlaring to'kilibdi. Ol mening tishlarim saralarini. Emma tishlarini beraveramiz. Zubda yo'q Jihon, beraveramiz. Yo'q, keyin onalar yig'lab chiqib kelishdimi yoningga? Yo'q, kulib chiqmadi. O'tiraverdi. Bizni ko'rsatuvimiz mehmonlar bo'ldi. Faqat o'zimizga gapiraveramizmi? Kim mehmonlar bilan tanishtiraylik? Estradamiz yorqin yulduzi Munisaxon Rizayevaga navbatni beramiz. Qarsi kelib bo'lsin. Jumadim siz kimsa ka? Ne oturu oldunuz? Munisaxon qani? Munisaxon? Ha, Munisaxon. Munisaxon hozir chet elda gastrol safardalar. Onlarga men Shuhrat Ummon keldim. Matbuot kotiblari bo'laman. Nimaga Ummon? Endi daryo band ekan shunga. Nima siz daryoni olarmaysizmi? Daryo bo'lgani bo'larmidingiz? Hozir kuz bo'lsa, sovuq-ku. To'g'ri. To'g'ri qildim, g'alati odamlar bordi. Shu Munisaxonga bitta-ikkita savollarimiz bor edi. Endi nima savolingiz bo'lsa menga berishingiz mumkin. Mana telefon orqali aloqadamiz Munisaxon bilan. Ular nomlaridan men javob berishim mumkin sizlarga. Demak, siz javob berasiz Munisaxon o'rinlariga. Qanaqasiga u? Siz javob berasizmi? Aniqmi? Ha, ye. Bo'ldi. Savollaringiz berjon. Bunda boshlandik. Munisaxon qachon turmushga chiqasiz? Menimcha 2-3 yil bo'lsa kerak. Hali o'zimga mos shahzodani topganim yo'q. Orzuingizdagi shahzoda qanday o'zi? Bormi o'zi? Hayotmi? Orzuimdagi shahzoda bo'ylari baland, kelishgan, baqvat, takoy sportsmen bo'ldi. Aha, menga o'xshaydigan. Ey, menga qarang. Bu aniq Munisaxonning javobimi? Aniqmi? Yo, nima deganingiz bu? Abubtuz bo'lsang, voy bu. To'yingizda qanaqa ko'ynakki yo'qsiz, Munisaxon? To'yimda oppoq, chiroyli, fatalari uzun, 8 ta dugonam ko'tarib yuradigan ko'ynak kiyishni orzu qilaman. Menga qarang. Kiyimlar haqida gap ketganda-da, xalqlik kiyimlar kiyib yurasiz. Men o'zimga yarashgan qulay kiyimlarni kiyaman. U menga je figura pozvolayt. Masalan, yozda mini yubka kiyaman. Keyin yana bilasizmi? Bashang qursin, ol qo'lingni. Turishingni qara, maymunga o'xshab. Uzr. Muxlislardan gulayotgan ekanlar. Aa! Qo'rqib ketdim menga gapirib. Shuhrat Zohid. Qanaqa Shuhrat Zohid? Shuhrat Umman ku. Farqi yo'q emasmi? Singilmi? Farqi bordi-ku turibdi-yu. Farqi yo'q emasmi? Menga qarang endi. Shuhrat. Siz endi oxirgacha turib berasizmi, Misha? Endi oxirgacha turib bir jub bir chiroyli qo'shiq aytib berasiz endi. Oxirgacha aytib berasiz endi. Endi qanaqa bo'lar ekan? Rahmat keling endi. Marhamat, Munisaxon Rizayev kutib olamiz qarsagi yil ostida. Ala be, ko'zni choq qozlarimga